20. asrning yetuk fotograflaridan biri Rius Mozart Sutubida fotosessiya o'tkazgan birinchi inson hisoblanadi. U 1938-yil Florida shtatida Tarzan filmini suratga olayotganlarini eshitib qoladi va ish qurollarini olib Silver Springsga shoshadi. U reklama uchun faqat bitta surat olishni mo'ljallagan edi. Ammo Silver Springsdagi ko'l suvining tiniqligi uni bu yerda ko'proq qolishga undaydi. Va Bruce Mozart Sutubida yeryüzdagi ilk fotosessiyani o'tkazadi. Siz tomosha qilayotgan suratlar o'sha tarixiy lahzalardan olingan lavhalardir. Keyinchalik, ya'ni shu yil so'ngida Mozart olgan suratlarni mashhur Metro-Goldwyn-Mayer kompaniyasi sotib oladi va Tarzan filmi reklamalarida aynan u olgan suratlar aks ettiriladi. Mozart olgan suratlar shunisi bilan ahamiyatli ediki, ularda go'yo insonlar suv tubida hayot kechirishardi.